Hammaga salom, sizlar bilan Hakimov. Bugun Telegramda top 3 ta мошенник katta kanallarni ko'rib chiqamiz. Bo'lmasam biza boshladik. Sizlar bu kanalni tanisanglar kerak. Bu Situas Park. Situas bu konkursni boshlagan ekan, mana shu konkursni. Lekin 7 akkaunt boshlagan ekan. 3 oy bo'ldi, 5-martda boshlagan. Hech ham tugatmayapti. И Telegramda, Instagramda obunachilarga Telegram kanaliga o'tsanglar, bunaqa akkaunt beraman deydi, lekin bu akkaunt o'zida ham yo'q bor. И плюс mana shu holatda situatsiya akkauntisiga kiramiz. Gözündən işarətdir həyatımda qaranlıq. Zaman keçir, çıxıb gedir, vəfasızdır cavanlıq. Mən gələcək günlərimin hamını fəda edərdim. Bircə dəfə gözüm gözünü görsəydi. Bu kanal mana shu. Şeyh düşəndə səhərə yaxın. Valla ishonib qolmanglar, bu akkauntlar Yanaqların misalı düzənlikdə lalələr. Göyə baxaraq dərdlərimi buludlarla bölüşürəm. Buludların göz yaşının səbəbidir ah nalələr. Bunaqa akkauntlar 550 ming bo'lishi mumkin emas. Gözümsə intizarlı, saçıma ağ düşər görünər uca dağın üstü qarlı. Sən gedişində mənə dağ çəkdin, amma sevgilim, bu dağı elə sənin çəkməyindir edən vüqarlı. Necə də çıxartdın Hammasi fake. Bo'lmasam biza uchinchi masha kanaliga o'tamiz. Bo'lmasa ketdik. Uchinchi masha kanaliga o'tib oldik. Closet Pub. Nimaga o'tsak, Belki inson kelganimiz tugatib qo'ydi. Realtasini ответил 950 puldan 910 33 bo'lyapti, haliyam Yusuf o'ynadigani yo'q. Kanal Rhythm Masha kanal yutuqlar berilmaydi. Shaxsan o'zim mana shu konkursga yutganimni tashlab berilmagan. Mana ссылка si bemalol anaqa qilib mumkin. Xo'p, bo'ldi, bu kanalga shu an o'tolmayman. Xo'p, bo'lmasam biz uchinchi Masha kanaliga o'tamiz. Bo'lmasa qani ketdik. Xo'p, bolalar, bu haqiqiy toza Masha kanal. Men taktika chetlatashib chetib ban berdi bolalar, mana chet tashlagan, hammasi ban berdi bolalar. Ya'ni ну aktiv uchun akkauntlarni tashlab turadi. Akkauntlarni birontasiga kirib ko'rmaganman. Kirib ko'rganman, hammasiga kirib ko'rganman demoqchiman. Ishoninglar, birontasiga kirmagan. Demak, bu Masha kanal bolalar. Ссылка sini qo'yib olasizlar. Bolalar, bu kanalga ketamiz. Xo'p, bolalar. Mana bolalar, hamma mana shu kanalni ko'rdinglar. Sizlar mana shu kanalga ishonib qolmanglar. O'shaning uchun biz shu videoni chiqardik. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, mana shu videoga bitta like bosib qo'ygan bo'lsam, biz bilan sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.